siz o'zingiz xohlagan yuz teringizga oppoq chiroyli yuz teriga ega bo'lishingiz mumkin. Qanday qilib? Agar noto'g'ri parvarishni to'xtatsangiz. Tabiiy kosmetologiya, tabiiy parfyumeriya mahsulotlari bilan foydalanganingizda, muhim maskalarda foydalanganingizda yuz teringizda sezilarli natijalar bo'ladi. Muhim maskalardan foydalanib ko'ring. Quyidagi telefonga telefon qiling yoki shahar aptekalaridan va parfyumeriya magazinlaridan sotib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum, Yosharish kanali a'zolarim, sevimlilarim, aziz YouTube do'stlarim. Bugun yuz terimizni, qo'limizni, bo'ynimizni, ochiq sohalarimizni, qarish jarayoniga moyil bo'lgan ochiq sohalarimizni yoshartirish uchun, namlantirish, oziqlantirish uchun va ularda dog'lar paydo bo'lgan bo'lsa, ularni 100% oqartirib, dog'larni ketkazish uchun super niqob tayyorlaymiz. Bu niqob hamma yuz terisi uchun to'g'ri keladi. Bu niqobimiz tarkibi banan po'stidan bo'ladi. Banan po'stlog'i, guruch, bir osh qoshiqcha guruch, keyin kraxmal, limon suvi, limon terimizni oqartiradi va suxoy malaka, ya'ni quruq malakadan tayyorlaymiz. Bu yuqorida aytib o'tgan hamma mahsulotlarimiz yuz terimizni 100% yoshartiradi, terini oqartiradi, taranglashtiradi va teridagi ajinlarni sekin-astalik bilan yo'qota boshlaydi. Hozir tayyorlanish jarayonini ko'rsatamiz. Buning uchun bizga bitta banan kerak bo'ladi. Bananni po'chog'ini olamiz, po'stini olamiz. Po'stini to'g'rab olamiz. Bu yerni olib tashlaymiz, kerak emas. Buni qaynatib olishimiz kerak. Hozir bananni po'stini solamiz. Bitta banan po'sti. Endi unga bir osh qoshiqda, katta osh qoshiqda guruch solamiz. Guruch yuvishimiz shartimiz, yuvilmaydi guruch. Undan keyin bir stakan suv solamiz. Va gazga qo'yib, past olovda qaynatamiz. Qaynab bo'lgandan keyin past olovga qo'yib qo'yib 10 minut qaynatamiz, 10 daqiqa. Qaynab chiqdi. Qaynab chiqqandan keyin buni past olovga qo'yib 10 minut, ya'ni 10 daqiqa qaynatib olamiz. Banan posti va guruch 10 daqiqada mana ozgina ezilib pishdi. Endi buni blenderdan o'tkazib olamiz. Agar blender bo'lmasa, go'sht qiymalagichdan o'tkazib olsak ham bo'ladi. Maydalab olamiz buni. Hozir men blenderdan o'tkazib olaman. Yarim-yarim qilib ko'proq bo'lib ketibdi. Blenderdan o'tkazib oldik. Qolganini ham hozir blenderdan o'tkazib olamiz. Endi tayyor bo'lgan mahsulotimizga kraxmal solamiz. Buni tarkibi ham juda ham yaxshi bo'ldi. Banan yuz terimizni tortadi, lifting effekt beradi, ichidagi guruchlarimiz ham yoshartiradi, juda ham kuchli, tez yoshartiradi. Hozir bunga makka jo'xori, ya'ni kukuruzli kraxmal solamiz. Kartoshkali emas, makka jo'xori kraxmalni solamiz. Bir osh qoshiqda solamiz. Katta osh qoshiq bilan bir osh qoshiq. Mana bir osh qoshiq makka jo'xori kraxmalni solamiz. Makka jo'xori kraxmali ham yuz terimizni a'lo darajada yoshartiradi, ajinlarni tekislab tashlaydi. Endi oqartirishimiz uchun, dog'larni, sepkillarni ketkazishimiz uchun bunga hozir bir osh qoshiqda limon sharbati qo'shamiz, limon suvi qo'shamiz.
Bunu ham yaxshilab aralashtiramiz. Yana bitta mahsulotimiz var. Hazır uni ham qo'shamiz. Mahsulotlar juda ham arzon. Olib bemalol tayyorlashingiz mumkin. Bunda biz suxoy maloka, ya'ni quruq sut qo'shamiz. Undan 1 choy qoshiq qo'shamiz. Quruq sut terimizni chuqur namlantirib, oziqlantirib, oqartiradi. Bundan 1 choy qoshiq qo'shamiz. Maskamız tayyor bo'ldi azizlarim. Endi buni yaxshilab aralashtirib, buni bankalarga qo'yishingiz mumkin. Ya'ni shisha idishli bankaga solib, xolodilnikda muzlatkichda 7 kungacha saqlashingiz mumkin bo'ladi. 7 kungacha xolodilnikda turishi mumkin. Hozir men ham buni idishchaga solib qo'yaman va foyda har kuni foydalanishim uchun tayyorgina bo'lib turadi. Azizlarim, har qanday yoshimizda biz bemalol yosharib olishimiz mumkin. Uy sharoitida bemalol o'zimizni o'zimiz parvarish qilishimiz mumkin. Yoki bo'lmasa kosmetologga borib, kosmetologik muolajalarni ham olishimiz mumkin. Undan keyin yana qarib ketmasligimiz uchun, profilaktika uchun uy sharoitida biz yuz terimizni bemalol parvarish qilib yurishimiz mumkin. Har qanday yoshingizda bu maska orqali siz 100% ga yoshara olasiz. Juda ham natijasi a'lo darajada. Tarkibidagi mahsulotlar oqartiradi, yoshartiradi, terimizdagi ajinlarni, tirishish jarayonlarini to'xtatadi va tekislaydi. Albatta, bu niqobdan foydalanib ko'ring. Niqobimiz esa tayyor bo'ldi. Hozir men bu niqobdan qo'limga surib sizga ko'rsataman. Mana niqobimiz tayyor. Tayyor bo'lgan niqobimizdan o'zimizga kerakli bo'lganini olib, undan foydalanamiz. Hozir men bir osh qoshiqcha oldim. Bu qo'lim uchun kerak bo'ladi. Yuzimga hozircha surtib ko'rsatmayman. Yuvib tozalangan terimizga buni surtamiz. Hamma niqoblarni yuz terisida qurib qotib qolmasdan yuving. Qurib qotib qolish darajasiga yetmasligiga olib boring. Chunki yuzimizda qurib qotib qolsa yuvayotganimizda terimizga ajin tushirib qo'yishimiz mumkin. Shuning uchun nam holatda hamma maskalarimizni nam holatda yuvib tashlashga harakat qiling. Bu maskani mana shunday ko'rinishda surtamiz. Bu qo'l terimizda, bo'ynimizda, yuzimizda 30 daqiqagacha turishi mumkin. 30 daqiqadan keyin siz iliq suvda yuvib tashlaysiz va namlantiruvchi, oziqlantiruvchi kremlaringizni surib qo'yishingiz mumkin. Undan keyin maskalardan qaysi paytda foydalanganimizda foydalilik darajasi bizga juda ham yuqori bo'ladi. Maskalardan kechki paytda soat 6-7 orasida, ya'ni 18 va 17 orasida foydalaning. Ayniqsa yoz va bahor oylarida kechki paytda foydalanganingiz ma'qulroq, chunki maskadan keyin quyoshga chiqish mumkin emas. Quyosh nurlaridan yuz teringizni imkoni boricha himoya qiling. Quyosh nurlari yuz terimizni tezroq qarib ketishiga yoki bo'lmasa qorayishiga olib keladi. Bo'ldi. Nima deyman boshqa? Qo'lim yuvayapman. Yoshartiruvchi maskamizni tarkiblari mana shunaqa. Uy sharoitida bemalol tayyorlab foydalanishingiz mumkin. Ayniqsa bahor va yoz oylarida juda ham yaxshi zo'r yordam beradi. Terimiz qorayib ketishini oldini oladi. Tarkibidagi mahsulotlar hammasi tabiiy, bizni yuz terimizga namlik beradi, ozuqa beradi. Bemalol foydalanib, yuz teringizning tabiiyligini saqlab qolishingiz mumkin. Videomiz sizga manzur kelgan bo'lsa, like tugmasini bosib qo'ying. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.